Allohdan imkonsizdek tuyulgan narsani ham so'rang. Shunday deng: Zakariyaga keksaligida farzand bergan zot meni muammolarimni ham hal qiladi. Yaqubga ko'rish qobiliyatini qaytargan zot meni muammolarimni ham hal qiladi. Ibrohimga olovni salqin qilgan Alloh meni muammolarimni ham hal qiladi. Yunusni qorong'u dengiz tubidan qutqargan Alloh meni muammolarimni ham hal qiladi. Ayyubga yillar davomida davom etgan darddan keyin shifo bergan Alloh meni dardlarimga ham shifo beradi. Muso uchun dengizni ikkiga bo'lgan Alloh meni oldimdagi yopiq eshiklarni ham ochadi. Maryamni yolg'izlikda o'z rahmati bilan asragan Alloh meni ham yolg'iz tashlab qo'ymaydi. Rasulimni sinovlarda yolg'iz tashlab qo'ymagan Alloh meni ham yolg'iz tashlab qo'ymaydi. Allohdan imkonsizdek tuyulgan narsani so'rang. Axir Alloh uchun saraton kasalligi nima bo'libdi? Alloh uchun millionlab qarz nima bo'libdi? Imkonsiz degan narsani o'zi nima? Haddingizdan oshib so'rang. Aqlingizga sig'magan narsalarni ham so'rang. Siz uchun imkonsiz ko'ringan narsa Alloh uchun birgina bo'l degan amr xolos.